Katta Hasanboy'a geldim shu joyda. Otdagi hovlimiz bor. Toshkent shahri Yunusobod tumani Katta Hasanboy 6 sotli hovli. Do'stlar, mana bu yo'lakchamizni bu yoqda beton yo'lga chiqib ketsak bo'ladi, mana shu shundan. Xonadan tashrif olaman. Tashqi fasadlari natural travertin tosh, yer kapusta toshdan qilingan granitimiz. Bismillahir rohmanir rohim. Kirganimizni qotdagi yo'lakchani ko'rsak bo'ladi. Hozir videoda mana sizga ko'rsatish harakat qilaman. Uzunligi mana shuncha. Men prosta yaqin qadrda ko'rsatyapman. Demak, xonadonga kirganimizda kattagina darvozaxonani ko'ramiz. Darvozamiz 4,5 metr tashkil etadi. Kirganimizda stabilizatsiya o'rnatib qo'yilgan, gazdan o'tkazilgan, kanalizatsiya mavjud. Xonadonimiz 6 sotkadan iborat. To'liq ma'lumotlarni ekranda ko'rib turgan nomerda olishingiz mumkin. 90188-0026. Juda ham zo'r hovli, albatta tavsiya etamiz. Ushbu xonadonni sotib olishni. Uyimizda ikkita oilaga mo'ljallangan, ya'ni ota-ona uchun va kelin-kuyov uchun mo'ljallangan. Mana do'stlar, ya'ni darvozaxonaning tepasi katta uzun xona bor. Buni kelib ko'rsangiz bo'ladi va uyimizda ikkita bo'lakdan iborat, aytib o'tganimiz. Bu yerda ota-ona tursa, bu tarafta kelin-kuyov turishlari mumkin. To'g'rida umumiy, ya'ni dam olish bisetkamiz bor. Kelinglar, biz kirganimizda chap tarafdagi uyni ko'rsatamiz-da, keyin bu yerdagi detal qismidagi uyimizni ko'rsatamiz. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli remont qilib qo'yilgan, o'zining yashil maydoniga ega yo'l namoyish hududi. Albatta, oshxona qilib foydalansangiz bo'lar ekan, gaz olib kelib qo'yilgan. Xonadan kirib boramiz. Uyimiz yangi emas, lekin hali odam kirib yashamaydi bu tarafda. Demak, kirganimiz katta xol. Uzun chiroqni yoqib qo'ydik. Oyoq osti kafe qilingan, to'plik pol qilingan. Birinchi xonamiz bu yotoqxona bo'lyapti, spalnimiz. Mana yana ham to'liq ko'rsatish harakat qilaman. Bu chekidagi xona esa gardinorli xonamiz. Chiroyli abo tanlangan. Demak, keyingi xonamiz bo'lyapti, bu общий санузел. Bu общий санузелimiz, do'stlar, shunaqangi shaklda qilingan ekan. Bu yerda esa katta zalimiz bor. Zalimiz taxminan 7 5 yoki 8 5. 35-40 kvadrat atrofidagi zal. Bu yerda esa zaldan spalniga o'tib ketamiz. Spalnimiz. Spalnining patologiya, ya'ni poldan balandligi 380 ni tashkil etadi, do'stlar. Bu tarafta esa oshxona. Krashli mebel, gaz plita, vitishka, elektropech va xolodilnik. E plus alohida katolimizni o'rnatib qo'yilgan. Do'stlar, ya'ni bu tarafdagi binoni ko'rsatdik. Ushbu joyda 3 xonamiz bor. Bitta sanuzel, bitta oshxona, ya'ni bitta kelin-kuyovga yetarlicha deb o'ylayman. E plus tepada, ya'ni boloxonada bitta uzun xonamiz mavjud. Juda ham chiroyli qilingan. Ya'ni kelini bor insonlarga juda ham yaxshi xonadon. Bu esa etak qismidagi uyimiz. Kirganimizda koridor bo'ylab chap qo'limizda zal joylashgan bo'ladi. Ota-onalar uchun juda ham qulay. Va zalimiz ham yorug', derazalari katta ikkita deraza qo'yib qo'yilgan va kengligi ham juda ham yaxshi, to'rt burcha shaklidagi mehmonxonamiz. Bu esa ota-onalar spalnisi. Ushbu spalnidan sanuzelga chiqib ketsa bo'ladi, ushbu joydan. Aytib o'tganimizdek, patologlar juda ham baland-baland qilingan. Ushbu sanuzelga общий koridor bo'ylab yana sanuzelga kirsa bo'ladi. Bu esa shu spalnidagi eshigimiz. To'g'rida esa oshxona joylashgan, ushbu oshxona tagida panelimiz bor. Do'stlar, bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan uyimizni ko'rsatdik. Manzilini qaytarib o'tib, Toshkent shahri, Yunusobod tumani, Katta Hasanboy deb 6 sotlik hovli sotilmoqda. Ekranda ko'rib turgan nomerga murojaat qiling. Albatta, yaxshi insonlar, yaxshi xonadonlar nasib etsin degan holda sizdan xayrlashamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.